Hammaga salom do'stlar, bugun biz sizlar bilan Minecraftda xuddi Dremga o'xshagan o'rtoqlarni bo'laga kompasda qanday qilishni o'rgataman. Hozir o kompas faqat o'sha speedrunda kerak bo'ladi. O'sha Drem qochganda o'rtoqlarni kompas bo'la qo'yiladi-yu. Buni bilmaganlar ham bor, bilmaganlar ham bor. Men ham bilmaganlarga o'rgataman. Albatta kanalga kirib turib, obuna va like bo'lib qo'yamiz do'stlar. Bosib qo'yinglar like va obunani. Hayır. Koş, birinci bizge comment block gerek. Give İsmiler yaz, comment block da olasılar. Comment block. Bana comment block yıkırasılar. Bana excurs. Kimatı et. Uzlarını, isimlerini koyasılar. Kimatı set spawn world. Yer to'xtala run degani. Ta run isimlaridan keyin run, keyin set spawn world. I 3 ta nima qo'yasizlar? Hop. Mana 3 ta shunaqa narsa bor, o'shani qo'yasizlar, buni takror qilib qo'yasizmi, bitta bosib qo'yasizlar. Kema fioletli bo'ladi. Mana. Keyin. Sizlar aytdi-ya, game rule. Game rule qilib turib command block output false qilib qo'yasizlar. Keyin. Sizlar o'z comps ko'rsatadi. Az ko'rsataman, nima qatdaydi mana. Mana men ko'rsatayapti bu kompas. Mana. Men haqqi borsa o'sha yerda ko'rsatayapti. Mana. Ko'ryapsizlar, uzoqda bo'lsam ha. Do'stlar, xuddi o'shuna qilib bugun biz sizlar bilan speedrun qilamiz. Do'stlar, men qochaman. Albatta, men do'stlarim quvlashadi meni. Shuna bo'lib speedrun bo'ladi. Albatta, do'stlar, like va obuna bo'lishni unutmaymiz. Bo'pti, bugungi videomiz shundan iborat edi. Bo'pti, xayr. Sog'omon bo'linglar.